Madaniyat va san'at, show biznes olamidagi eng qaynoq yangiliklar Jazirama loyihasida. Hech bir narsa kameralarimiz va muxbirlarimiz e'tibordan chetda qolmaydi. Sizlar bilasizmi kimligini? Telefon raqamingiz olaman, Jahon yulduzlari ham obyektivimiz markazida. Jurnallarda ko'rganimdan ancha kelishgan ekan. Kimsiz? Siz bilgan mashhurlarning siz bilmagan qirralari faqat bizda. Ye! Vandan Sobirovmi? Qandan. Ha, Qandan. Bugun deyarli barcha kliplarda bosh rolni ijro etayotgan Boburni kimlar rad qilgan edi? Aktyor, rejissyor, bloger, vaynerlikda ham muvaffaqiyatga erishayotgan Bobur Mansurov endi qo'shiq kuylamoqchi. Yana ingliz tilida. Yozning jaziramasi hind kino yulduzi Priyanka Chopraga omad olib keldi. U faslning eng go'zal ayoli deb e'tirof etildi. O'zbekistonlik tomoshabinlarga Jack obrazi orqali yaxshi tanish bo'lgan Leonardo Di Caprio endi urush faxriysi rolida. Guldek oyning qotillari premyera qachon? So'z ustasi Valijon Shamsiyev chempion bo'lishga astoydil kirishgan ko'rinadi. Mashg'ulotlar zalidan beri kelmayotgan san'atkor raqibining kimligini ham bilmaydi. Mana shu chempionatga qatnashishni o'zi g'alaba. Sport ustasi bo'lish san'atkorga oson bo'lmayapti. Ozarbayjon safarida Nasiba Abdullayevani nima hayratlantirdi? 80-yillarda chiqqan vinil plastinkalarimni ko'tarib olib kelishdi. O'zbekiston estradasi yulduziga yana qanday kutilmagan sovg'alar bo'ldi? Bularning barchasi haqida hoziroq bilib olasiz. Sitora, menga qara. Mana shu yigitga turmushga chiqasan. Yoshing 18 ga kirdi. Mahallada kimdagi odam bo'laman? Hamma bizni gapiryapti. Yoki bolangiz kasalmi deb. Yoshing ham o'tib ketyapti. Dadang menga 18 yoshda uylangan. Siz necha yosh bo'lgansizda? 17 yoshimda uzatishgan, xo'pmi? Voy, g'azab bo'lmayapti. Xo'p, oyi, u bolani ko'rmaganman-ku. Ey, aya, men uni umuman tanimayman-ku, boshimga uraman uni. Ko'rishib ham olasan, tanishib ham olasan. Uni qo'lida-chi, seni isming yozilgan. Qanaqasiga? Xuddi mana shunaqa qo'lida qog'oz bor, seni isming yozilgan. Xullas, uchrashuvga chiqasan. Bobur? Hay bola, hayda chiqasan. Mana ketyapman, o'ynayotganim yo'q-ku. Tanangdan ohista yuraging yulib, yolg'izim sizni deb bo'laman desang, bu jonim yo'lingga to'shalgay kulib, injig'im bir bora sevaman desang, yurakka kirolmas zarratkonlar, yonimga kelolmas sira hijronlar, qalbimni egallay olmas armonlar, injig'im bir bora sevaman desang, sevaman desang, sevaman desang, injig'im bir bora sevaman desang, sevaman desang, sevaman desang, injig'im bir bora sevaman desang. Bilsa ham mayli, injig'im bir bora sevaman desang, dilimga chizilgan o'chmaydi yuzing, majnunman devona laylimsan o'zing, bemorman darmonim bo'lar shu so'zing, injig'im sizniki bo'laman desang, sevaman desang, sevaman desang, injig'im bir bora
sevaman desen. Sevaman desen, sevaman desen. İncığım bir bara sevaman desen. Sevaman desen, incığım bir bara sevaman desen. Sevaman desen, sevaman desen, incığım bir bara sevaman desen. Sevaman desen, sevaman desen, incığım bir bara sevaman desen. Sevaman desen, sevaman desen, İncığım bir bara sevaman desen. Mol! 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 Sen çok kötüydün mi hoğuzun benden? Mol! Ha mol mol seni dugonak. Baba? Men ismim mi? Men yam ismim mi? Siz ona sen mi? Ona mı etken kız sen mi? Ha, afsus ki miyim ben? Lekin senge hiç kaçan erge teymiyim ben. Hey, meni hem gözümü tutturganı yok. Çıkırtka! Bari! Hey, tahta ismini al. Boşum duraman mı? Ay, yokum. Batar mı bu yem kal senge? Yordam ver bari. Hey, bari kal. Boshingizga qachon baxt qushi qo'nishini bilmaysiz. Muhimi umidni so'ndirmaslik. Sirdaryoning Xovos tumanida voyaga yetgan Bobur bolalikdan oq maqsadi aniq edi. U aktyor bo'lish kerak. Ko'chaga chiqib bo'lmaydigan darajada juda qiziqish shu qadar kuchli bo'lganki, qayta-qayta Toshkentdagi san'at institutiga hujjat topshirgan. 3 marotaba. 3 marotaba o'qishga topshirganman, kira olmaganman. Mana bu Sardor ham shunaqa bo'lgan, bunda ham shunaqa bo'lgan. 4 yillik bilim va mashg'ulotlar iste'dodni yanada sayqalladi. Ammo ko'plab aktyorlarda bo'lgani kabi dastlab omad kulib boqmadi. Masalan, serial olayotgan paytimda aktyorlarga murojaat qilsam, menga ishonch bildirmagan. Qanday ishonch? Debutant rejissyor. Ha, yo'q, ilk ishi. Hali ishing yo'q, unaqa degan narsa bo'lgan, meni ko'nglim og'rigan. Vaqt o'tib, Boburning mahoratiga shubha qilganlar endi o'zlari unga taklif bildirishmoqda. Bugun uning ketmoni uchgan. Deyarli barcha kliplarda u bosh rolda. Mana administratorimiz o'rtog'imizga aytganman, ko'p kliplarni yo'q, tushmaydi deb qo'yaver deb boshda qildim. Keyin ko'pchilik shunaqangi narsa bo'ldiki, mamam sirab ketdi. Shunaqa nima deb javob berishni ham bilmaysiz-da ularga. Ha, mamam siradingizmi yoki narx aytib qo'ysangiz, ana bo'lib ketibdi Bobur degan gap bo'ladi. Keyin bir narsa borki, kimdir sizni rostdan klipingizda xohlaydi, o'sha tushishingizda. Mana Xorazmdan kelishdi, Bobur aka tushib bermasangiz bo'lmaydi, o'sha yerdan kelganmiz dedi. Ya'ni ularga rostdan o'zim ko'nglim bo'lmadi. Chaqirxon, yaxshilab e'tibor ber, endi eslagandirsan. Eslamadim. Eslamadim, kimsan? Bir vaqtlari o'zi ko'makka muhtoj bo'lgan ijodkor bugun yosh iste'dodlarni qo'llab-quvvatlamoqda. Telekanalimizda namoyish etilayotgan Top Music loyihasi ishtirokchisi Qoraqalpog'istonlik Muyassar Davletbayevaning har bir chiqishi noodatiy bo'lishiga yordamlashadi. Ko'p narsalar bor, qiladigan ishlarimiz, kamchiliklarimiz bor. Hali ularni ham to'ldirishga harakat qilamiz birgalikda. Hali tomoshabin bob zo'r narsalar chiqaramiz, kutib qolinglar. Ijodkor o'zini boshqa yo'nalishlarda ham sinab ko'ryapti. Ba'zi bir uzun quloq gaplarga qaraganda, Bobur jamoasi bilan modellik va klipmeykerlikka ham qo'l urgan. Kinoda rol o'ynash niyati bor, serial ko'p vaqtingizni olib qo'yadi. Keyinchalik xudo xolasi nasib o'zimiz qilish niyatimiz bor. Aktyor rejissyorlik borasida ham o'zini ko'rsata olishiga ishonamiz. Kim bilsin, kelajakda nafaqat o'zbek, balki Bollywood xonandalari bilan ham hamkorlik qilar. Razvoy slow motionas. Ayni paytda AQShda istiqomat qilayotgan Priyanka Chopra yozning eng go'zal ayollardan biri sifatida e'tirof etildi.
fancy an Indian? Aslida uning latofati allaqachon tan olingan. Priyanka 2000-yilda dunyo go'zali tanlovida g'olib bo'lgan. 2000 is Miss India. Ikki yil o'tib, Bollywoodga kirib kelgan. Krish, Don filmlari orqali u kino ixlosmandlari nazariga tushdi. O'sha paytdayoq Priyanka Hindistonning eng ko'p maosh oladigan aktrisalardan biriga aylandi. Nafaqat daromad, balki boshqa yo'nalishdagi reytinglarda ham u yetakchi. Misol uchun, u AQSh kinostudiyasi tomonidan suratga olingan serialda rol ijro etgan ilk hind aktrisasi. Why not? Comfortable is boring to me. Qulay sharoit men uchun juda zerikarli. Shoshib harakat qilmayman, ammo har doim nima qilayotganimni yoki nima qilishim kerakligini juda yaxshi bilaman. Bugungi muvaffaqiyatim ham osonlik bilan kelmagan. Men hozir Gollivuddaman, lekin uzoq yillar davomida Bollivudda mehnat qilganman. Ya'ni o'zim haqimda bemalol professionalman deb ayta olaman. Bugungi kunga qadar 70dan ortiq turli mukofotlarga loyiq topilgan 40 yoshli kino yulduz endilikda prodyuserlik bilan ham shug'ullanmoqda. Kompaniyasi ko'magida byudjeti katta bo'lmagan hind filmlari tasvirga olinadi. 2018-yilda amerikalik taniqli xonanda va aktyor Nik Jonasga turmushga chiqqan Priyanka o'zi ham qo'shiq aytadi. O'ziga yarasha tinglovchilari ham bor. Biroq vaqtini bir yoshli qizalog'iga bag'ishlamoqda. O'zbekistonlik tomoshabinlarga Jack obrazi orqali yaxshi tanish bo'lgan Leonardo Di Caprio endi urush faxriysi rolida. Guldek oyning qotillari premyera qachon? So'z ustasi Valijon Shamsiyev chempion bo'lishga astoydil kirishgan ko'rinadi. Mashg'ulotlar zalidan beri kelmayotgan san'atkor raqibining kimligini ham bilmaydi. Mana shu chempionatga qatnashishni o'zi g'alaba. Sport ustasi bo'lish san'atkorga oson bo'lmayapti. Ozarbayjon safarida Nasiba Abdullayevani nima hayratlantirdi? 80-yillarda chiqqan vinil plastinkalarimni ko'tarib olib kelishdi. O'zbekiston estradasi yulduziga yana qanday kutilmagan sovg'alar bo'ldi? Bularning barchasi haqida hozirroq bilib olasiz. Men uchun keldi olam gullarini, men uchun keldi oftob nurlarini. Sen kelin qalbing. Nasiba Abdullayevaning muxlislari nafaqat O'zbekistondan, balki dunyoning istalgan joyidan topiladi desak mubolag'a bo'lmaydi. Ayniqsa uning ijrosidagi sharqona taronalarni Ozarbayjon, Turkiya, Tojikiston, Turkmaniston kabi qo'shni davlatlarda ham sevib tinglashadi. Avvalgi dasturimizda Baku shahrida o'tkazilgan O'zbekiston madaniyati kunlari haqida to'xtalgan edik. Ushbu yirik tadbir latofatli O'zbekiston xalq artisti ishtirokisiz o'tishi mumkin emasdi. Xonanda uchun bu dargoh juda qadrli. Tadbir bahonasida uning o'zi ham yana bir bor yoshlikka qaytgan bo'lsa ajab emas. Kutmagan edim, rostini aytsam, shu zalga kirib kelishim bilan xuddi shu zalni hidini eslaganday bo'ldim. Xuddi mana shu zalda, mana shu sahnada 52 yaqin konsert bergan ekanmiz. O'sha payt tug'ilgan bolalar hozir o'zlari oilali bo'lishdi, katta-katta bo'ldi. Albatta, ustoz san'atkorning qo'shiqlari yillar osha qalblardan joy olib kelmoqda. Bayram tadbirlari davomida ham ushbu fikr tasdig'ini topdi. Mana shu zalda ishlaydigan bir kishi hali ham ishlar ekanlar, keldilar. Meni esladingizmi? Konsertlaringizda sizdaman. O'sha paytdagi konsertlar, odamlarni tinmay oqib kelishi konsertlarga, keyin kunduz kuni mashqlarga bolalaringizni olib kelardingiz, bolalaringiz kichkina edi u paytida.
iltimos ham estrada yulduzini to'lqinlantirib yubordi. 80-yillarda chiqqan vinil plastinkalarimni ko'tarib olib kelishdi. Qo'l qo'yib bering, biz buni muzeyda saqlayapmiz. Muzeyimizda sizni dastxatingiz bilan bo'lsin deb plastinkalarga chop kelishdi. Haqiqiy muxlis, haqiqiy shinavanda degan tushuncha haqiqatan hayotda bor narsa ekan. O'zbekiston madaniyati kunlari doirasida Nasiba opaga atalgan surprizlar ko'p bo'ldi. Ozarbayjonlik mashhur san'atkorlar u uchun yozilgan qo'shiqni tuhfa etishdi. Bu qo'shiq men uchun Ozarbayjonda Ozarbayjonni eng mashhur katta qo'shiqchilari uchun asarlar yozgan bastakori Faiq Sujadinov tomonidan yozilgan so'zlarini xonim Ismoil qizi yozgan va bu qo'shiq aytishim kerakki, men Ozarbayjon qo'shiqlarini juda ko'p ijro etganim bilan bu qo'shiq aynan mening ijroim uchun, shaxsan men uchun yozilgan birinchi qo'shiq bo'ladi. Ayniqsa Nasiba Abdullayevaga Ozarbayjon xalq artisti unvonining berilishi yuksak e'tirof bo'ldi. Bu yerga birinchi qadamimni qo'yganimda, butun mamlakat bo'ylab kezib konsertlar berganimizda xayolimda hech qanaqa mukofot, e'tirof degan narsa bo'lmagan, faqat shu tomoshabinlar bilan muloqot, ularni bergan olqishlari, mehrlari to'lqinlantirgan. O'shanda hech o'ylamaganman, bir kun kelib vaqt soati kelib shunaqa yuksak mukofotga Ozarbayjonda sazovor bo'laman deb. Chiqqan nolalar yuraklargacha yetib boradi deyishgani rost. Nasiba Abdullayeva har gal sahnaga chiqqanida bu gaplar o'z tasdig'ini topaveradi. Tomoshabinlarimizning fikridan kelib chiqib, ular sog'ingan, ular bilgan eski, lekin tajriba ko'rsatyaptiki, o'lmayotgan qo'shiqlarimizni tiklash bilan
U ishtirok etgan filmlar 7 milliard dollardan ko'proq daromad keltirgan. Yaqinda bu raqamlar o'zgarishi aniq. Leonardo DiCaprio ishtirokidagi navbatdagi premyera Guldek oyning qotillari deb nomlanadi va u oktyabr oyida katta ekranlarga chiqadi. David Granning shu nomli kitobi asosida suratga olingan kinokartinada 1920 yillarda sodir bo'lgan voqealar tasvirlangan. Byudjeti 200 million dollarni tashkil etgan loyiha ustidagi ishlar 2021 yilda boshlangan edi. Tomoshabinlar bu safar Gollivud yulduzini urush faxriysi rolida ko'rishadi. Shu vaqtga qadar eng ko'p maosh oladigan ijodkor ro'yxatida DiCaprio 8 marotaba qayd etilgan. Bundan tashqari 100 dan ortiq mukofotlarni qo'lga kiritgan. Ammo Oscarni ancha yillar kutishiga to'g'ri kelgan. It all feels incredibly surreal. Bu hissiyotni ta'riflash biroz qiyin. Doimo harakat qilsangiz u natija kutilgandek bo'lmasligi ba'zan xafa qiladi. Shu bilan birga yanada yaxshiroq bo'lishga undaydi. Sababi biz har doim eng zo'ri bo'lishga intilamiz. Bu yil tanlanganim esa albatta kutilgandek natija va men erishgan yutuq. Minnatdorman. Nufuzli mukofotni uzoq kutganidek, o'z baxtini ham Leonardo hali uchratgani yo'q. 48 yoshli ijodkor hamon boydoqlar safida. Sindirdim, yuraydan chiqqan san'at uchun mikrofon ham kerak. Valijon Shamsiyevning ko'p qirrali san'atkor ekani barchaga ma'lum. U yaxshigina sport ustasiligi ham. Buni 50 yoshni qoralagan so'z ustasi o'zining konsert dasturlarida murakkab tryuklarni bajarib namoyish etib keladi. U shu kungacha xalqaro sport musobaqalarida ham qatnashib, g'oliblikni qo'lga kiritgan. Mamlakatimizda Shotokan karate do bo'yicha ilk bor jahon chempionati bo'lib o'tishi kutilmoqda. Ustoz san'atkor chempionati ishtirok etish imkoniyatini qo'ldan boy bermoqchi emas. Deyarli bir 2000 dan oshiq sportchilar qatnashib kutilyapti. Mana shu respublikamizdan yig'ilgan sportchilarning ichida men ham borman. Tashkiliy qo'mitaning asosiman va undan tashqari o'sha jahon chempionatida qatnashadigan sportchilarning biriman. Asosiysi ishtirok deyotgan bo'lsa-da, Valijon aka jangga astoydil tayyorlanyapti. Nima bo'lganda ham, g'alaba-g'alabada. Buni musobaqalarda g'oliblik ta'mini tatib ko'rgan sportchilar juda yaxshi his qilishadi. Endi qo'shni respublikalardan ham ancha sportchilar kelyapti. Qozog'istondan bugun eshitdim 300 dan oshiq bo'lib ketdi. Tojikistondan 200 dan oshiq. Mana hozir eshitdim, mana Germaniyadan kelishyapti, Yevropa mamlakatlaridan kelishyapti juda ko'p. Albatta mas'uliyatli ish. Mening nazarimda yaxshigina natija bo'ladi. Hozircha sportchining raqibi kim ekanligi noma'lum, ammo qanchalik kuchli bo'lmasin, Valijon aka jangga tayyor ko'rinadi. Bilasizmi, mag'lubiyat xuddi menga begonadek-da. Bilasizmi, mana shu chempionatga qatnashishni o'zi g'alaba. Ijodkorni mag'lubiyatdan ham ko'proq boshqa narsa tashvishga soladi. Muxlislari uni sportchi deb bilishlari. Muxlislarim zo'rlang ko'ryapsiz, meni televizorda ko'rsa ham qarshi chiqaradi. Salamiz. Ba'zi san'atkorlarni oyog'idan chalish. Valijon aka ustozidan hamon karate sirlarini o'rganib keladi. O'zi ham kelgusida murabbiylik qilish istagi yo'q emas. Endi ko'pchilik
karatistlar ustoz deyishadi, lekin biz hammamizning ustozimiz 7-dan qora belbog' sohibi Xo'jampul Xo'jaqulov. Sensei deymiz ularga, endi sensei deb murojaat qilsam ular meni senpai deyishadi. Xullas kalom shogirdlar yo'q emas, lekin astoydil shogirdlar yetishtirish uchun vaqt kam. Musobaqadan so'ng qiziqchini yana bir katta mas'uliyatli uchrashuv kutmoqda. Sentyabr oyida navbatdagi Yakkaxon konserti taqdim etiladi. Xalqlar do'stligi san'at saroyida 26, 27, 28, 29 sentyabr sanalarida o'zimning Yakkaxon konsertim bo'lyapti. Faqat 5 kun deb nomladim. Qobiliyat va intilish bo'lsa, san'atda ham, sportda ham kutilgan natijaga erishish mumkin. Valijon akani Shohsupaning yuqori pog'onasida ko'rishga umid qilamiz. Qishlog'imizda mendan boshqa hamma qiziqchida. To'g'risi. Mana ahvolimni ko'rib turibsizlar, mana ahvolda ketayotganini qarang. Ovoz chiqadigan bo'lib qo'ydim. Bu yerdan ham chiqadi. Ketyapti soch. Shuni ham boshqacha bir oliga askiya bilan bir aylantirib, bir oliga iboralar bilan gapirishadi. Bir kuni bittasi menga qarab nima dedi? Estikina. Aqlga erishaman deb chiroydan voz kechibsiz-da dedi. Gapni qarang aylantirishini. Yana bittasi nima deydi? Ye, muborak bo'lsin. Qarang, Valijon, tabriklayman. Bo'yingiz o'syapti ekan dedi. Nima uni deyapsiz? Qattan bir deysam. Mana qarang deydi, boshingiz, sochingiz yorib tepaga chiqib ketyapti, yo'q deydi. Yuborana qarang. Ammo bir kuni bittasi boplatdi. Valijon deydi, siz shu 4 yil sizga muhlat harakat qiling. İltimos bo'yicha mahallamizda bitta joy bor, shu joyni sotib oling, shu yerga uy qurib o'ting, bizning mahallaga ko'chib keling, xudo xolasa, shunda biz 6 kishi bo'lamiz dedi. Keyin tepdi menga, chunki mahallasining nomi 5 kal. G'alatida. Bittasi nima dedi? Ey, Valijon, siz bilan qishda ko'rishadigan bo'lib qolsa dedi. Nimaga unaqa deyapsiz? Ham sirpanchiqlar tayyor-o dedi. Abitta men mana chiroqni yoqinglar. Qancha mana shu tomoshaxonada ham sirpanchiq boshlar bor. Faqat sirpanchiq emas, hakka o'ynasa bo'ladigan boshlar o'tiribdi bu yerda. Men bir narsaga xafamanda shu kunlarda. Nimaga xafaman men aytaymi? Mana e'tibor beringlar. Ko'zi ojizlar jamiyati bormi? Bor. Karlar jamiyati bormi? Bor. Nima uchun karlar jamiyati yo'q? Shu jamiyatni tuzish kerak. Zo'r bo'ladi shu jamiyat tuzsak. Zo'r bo'ladi. Biz o'zimizga alohida binomiz bo'ladi. Bizning binomiz bunaqa to'rburchak bo'lmaydi. Bizning binomiz mana shu dumaloq silliq bo'ladi. Qancha qor bo'lsa ham tushib ketaveradi. O'zimizning shiyorlar bo'ladi. Devorlarimizga yopishib turib qo'yamiz. Biz taroqqa qarshimiz. Yo'qolsin sartaroshlar. Shampun kerak emas bizga. Qarang, zo'r shiyorlar bor. Biz o'zimizning tadbirlar bo'ladi. Kerak bo'lsa mana shu Istiqlol san'at saroyida shu tadbirlarni o'tkazamiz, ha? Menimcha mana shu Istiqlol san'at saroyining direktori ham qarshilik ko'rsatmaydi bizga. Kerak bo'lsa bizga bosh bo'ladi. Aslida bizga mana shunaqa bir bosh kerak. Undaqa himoyachilar ham sochi yo'q turadi. Shunaqa bir tadbir bo'ladi. Biz endi eshik tagida unaqa chipta tarqatib o'tirmaymiz. Chipta tarqatib berilgan chipta sotib o'tirmaymiz. Shunaqa kelishaveradi biz. Ko'zi ojizroq odam ham eshik tagida tursa bo'ladi. Shuna boshini ushab kirg'izaveradi. Sochi borlarni kirg'izmaymiz, xafa bo'lmaysizlar. Sochi kamroq to'kilganlar balkonda o'tiradi. Toza boshlar oldida o'tiradi. Qanday chiroyli. Bizga projektorlar ham kerak emas, alvida tosh shahar nur. To'rtta lampochka bo'lsa bo'lar edi, bo'ldi. Yo'q, hazillashdim. Hazillashmoq bo'lmaydi. To'g'risida, to'rtta lampochka bo'lsa bo'ldi bizga. Shuni boshga o'zi tushib, atrajeni berib yorishib ketaveradi. Qarasining tomoshamiz boshlangan. Shundoq parda ochiladi. Hamma yo'q qop qorong'i. Bir joyga chiroq tushadi. U yerda biz musiqadan boshlaymiz. Kimdir skripka chalyapti. Ozodbek Nazarbekman 5-6 kirib, faqat bizni jamiyat a'zosi bo'ladi. Ashilalar aytadimi? To'g'risida
Bu başkaça bo'ladi. Mahmud Namozovga o'xshagan sochi ko'p artistlarni chaqirmaymiz. Tanimas. Kesa bo'ladi. Faqat bir kapada yotganda birortasi uni sochini silab qilib qo'ysa. Ertalab turib kelaveradi biz tomonga qarab. Arka buldan keli yatodum doğdurab, aldımdan bir tarak çıktı yaltır. O tarak çıktı kaltırab, mazza kılay desem saçların tarab, tuhum sal başım yatar yaltırab. Dedim dedim. Cahlım çıkıp boyağı sürdüm başımga, yağmur yağı boyağı aktı kaşımga. Hayır deyman indi sartaroshimga soch yo'g'ligi yarasharkan yoshimga Doppi kiyib asta chiqsam kapadan ro'molli bir opa o'tdi tepadan ro'molini yechgan edi boshi kal ko'z qamashib yiqilib tushdim supadan Ey azizlar sochimiz to'kilsa ham iloyim obro'yimiz to'kilmasin